1940-yillarni velosipedi. Mana bunaqali kokardalari, mana o'ziniki, Baronia emblem o'ziniki. Mana faralarini qaranglar. Bosch firma. Hammasi temir. Qo'ng'irog'i ham o'ziniki, spidometrlarigacha bor. Сиденья lari ham o'ziniki, кожаный. Mana bu бардачок ka qaranglar, temirli. Mana дополнительный бардачок. Bu hammasi velosipedda o'ziniki. Mana крепления larni qaranglar, крепления larni. Mana задний tormozini крепления si. Barada baniga ham mana Made in Germany yozilgan. Oldi крепления lari ham xuddi shunaqa. Umumiy holati. Pedallar, mana защита цепь lar. Mana buni qaranglar. Tros kelyapti. Mana bu yerda birinchi, ikkinchi, uchinchi скорость. Made in Germany. Ruchkalarigacha o'ziniki. Так, dinamitlari. Bu yoqda ham mana xuddi shunaqa boltlar. Mana bu ishlanganini qaranglar, dizaynlarni. Mana наклейка lari, yoziqlari, hamma narsasi o'ziniki.